Jinlar odamlarni qanday qo'rqitadi? Vasvasaga soladi. Qo'rquv o'zi nima? Qo'rquv ham bir ibodat bo'lib, biz faqat Allohdangina qo'rqishimiz kerak. Aslida jinlar odamlardan ko'ra qo'rqoq bo'lishadi. Ular odamlardan qo'rqishadi. Odamlar jinlarga o'zlari bilmagan holda ziyon yetkazishi mumkin, chunki odamlar ularni ko'rmaydi. Jinlar esa odamlarga qasddan ziyon yetkazishadi, chunki ular bizni ko'rib turishadi. Avvallari jahiliyat davrida arablar ham va boshqa xalqlar ham jinlardan qo'rqishgan. Jinlar ziyon yetkazmasligi uchun ular borini berishga tayyor bo'lishgan. Jinlarni o'zlaridan rozi qilishga harakat qilishgan. Bundan foydalangan jinlar odamlarning ruhiyatiga, asabiga o'z ta'sirini o'tkazishgan. Aslida jinlar odamni ko'rganda qo'rqadi. Ba'zi jinlar odamlarni avval tekshirib ko'rishadi. Qo'lidan kelgancha qo'rqitib ko'rishga urinadi. Ular birinchi navbatda ovozlar orqali qo'rqitishni boshlaydi. Odamning quloqiga har xil tovushlar eshitila boshlaydi. Xuddi nimadir tushib ketgandek jaranglaydi. Yoki eshik ochilgandek ovoz eshitiladi. Agar odam shu tovushlarni eshitib qo'rqib ketsa, jinlar odamni yana ham dadilroq qo'rqitishni boshlaydi. Agar odam bu tovushlardan qo'rqmasa, jinlar qo'rqitishni boshqa usulini qo'llashadi. Ya'ni ko'z orqali qo'rqitishni boshlashadi va odamning ko'ziga har xil sharpalar ko'rinishni boshlaydi. Kechqurunlari oldida kimdir turgandek, oldidan qora mushuk yugurib o'tib ketgandek tuyuladi. Ular odamni to' qo'rqitmaguncha tinchishmaydi. Ular nega bunday qilishadi? Chunki ular odamni o'ziga bo'ysundirishni va o'sha odam ustidan hukmron bo'lishni xohlaydi. Bu niyatini ular qo'rquv orqali amalga oshirishadi. Chunki jinlar odamga musht tushira olmaydi yoki shapaloq ura olmaydi. Ular faqat qo'rquv orqali insonga ta'sirini o'tkazishadi. Qo'rquv ularning asosiy quroli. Misol uchun, odam biror qorong'i xaroba uyga kirganida o'z-o'zidan qo'rqishni boshlaydi. Xaroba joyda jinlar bo'lmasa ham, qo'rquv bizning xayolimizda paydo bo'ladi. Agar odam qo'rqishda davom etsa, qaltirashni boshlaydi va qorong'i xaroba ichiga kira olmaydi. Xayolimizga qanchalik ko'p qo'rqinchli xayollar kelsa, shuncha ko'p qo'rqamiz. Oddiy xayol bizni shunchalik qo'rqitadi. Shuning uchun inson qo'rqmaslik uchun o'z his-tuyg'ularini jilovlay olishi kerak. Yana bir misol. Katta shaharlarda ko'chada it yetaklab yurgan ayollarni olaylik. Ular bahaybat itlarni yetaklab yurishadi. Itdan qo'rqishmaydi, lekin kichkinagina tarakanni ko'rib qolishsa, qo'rquvdan yuragi yorilay deydi. Nega shunday? Chunki ular itga kuchi yetishiga, ularni eplay olishiga ishonishadi. Lekin kichkina tarakan ularni vahimaga soladi. Chunki ular tarakanni kichkinagina qo'rqinchli mahluq deb tasavvur qilishadi. Bu hammasi odamning o'y-xayollari va tushunchasi bilan bog'liq. Agar jinlar sizni tovushlar va har xil sharpalar orqali qo'rqita olmasa, ular uchinchi usulni qo'llashadi. Bu sehrdir. Shuning uchun odam jinlardan qo'rqmasa va sehr jodugiga qarshi duolar o'qib, doim ibodatda bo'lsa, inshaalloh jinlar odamlarga o'z ta'sirini o'tkaza olmaydi.